26-yil trend bo'ladi shu mashina. GAC Aion i60. U yoq bu yoq klientga 23 mingga ham aylanmadi hechga. Alloh xayrli qilsin, ishoninglar. Puliga вообще bomba стоящий apparat. Заказ ga bor, 26 kuzovlari xudo xohlasa chegaraga yetib keladi 2 kunda. Bemalol договор olsanglar bo'ladi. Pastdan murojaat qilinglar. 26 kuzovini eng pulini sotamiz, xudo xohlasa. Qaranglar. Buni ikki xil salonligi bo'ladi. Mana shunaqa sariq salon и мокрый rangi bo'ladi. Мокрый nima? Серый rangi bo'ladi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, официальный русский da kelar ekan, qaranglar. Обогрев, умный massaj, ruli qiziydimi? Va ruligacha ham qiziydi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, mashinamiz ideal holatda 8 kunda egalari keldi. Alloh xayrli qilsin. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, mashinamizni kelib ko'rib haydab, baraka qilishinglar mumkin. Inshaalloh. 26 kuzovlari ham kelgan. Bu 25 kuzov, hop. Зарядник i bor hamda qo'ligi bor. Bosinglar, foydalaninglar, akalar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, sizlar uchun xizmatdamiz.